أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O'tgan juma xutbasida men Hazrat Masih Maud alayhissalomning bir iqtiboslarini keltirgan edim. U zot alayhissalom musulmonlarning umumiy ahvoli to'g'risida shunday marhamat qilganlar. Agar ularning ahvoli shunday bo'lmaganida va ular islom haqiqatidan tamomila uzoqlashib ketmaganlarida edi, mening kelishimga nima ehtiyoj bor edi? Bu kishilarning iymon holatlari nihoyatda zaiflashib ketgan. Ular islom tushunchasi va maqsadidan butunlay bexabardir. U zot alayhissalom shunday davom etadilar. Buni men oldin zikr qilmagan edim. Bu kishilar biz qaysi ishni islomga qarshi bajaramiz? Biz la ilaha illalloh o'qiymiz-ku deyshadi. Ya'ni musulmonlar umuman biz la ilaha illalloh deymiz, namozlarni ado etamiz, Ramazon oyida ro'zalar tutamiz va zakot ham beramiz deb aytishadi. U zot alayhissalom shunday deydilar. Biroq men aytamanki, ularning amallari solih amallar emas. Aks holda agar amallari solih bo'lsa, unda nega ularning natijalari yaxshi chiqmaydi? Solih amallar har qanday fitna fasod va aralashmadan toza bo'lgandagina solih amal deb atala oladi. Ammo ularda bu narsalar izi ko'rinmaydi. Bugun biz kuzatamizki, fitna fasod vaziyati eng ko'p musulmon mamlakat va guruhlarda. Ular bir-birining boshini olishga kirishib ketishgan. Har biri la ilaha illalloh deydi va la ilaha illalloh deydigan ikkinchi kishini o'ldiradi. Uning haqqini toptaydi. Unga har qanday vositalar orqali zarar yetkazishga harakat qiladi. Nima? Bular amal qilayotgan ta'limot Qur'oni Karim ta'limotimi? Nima bular ergashayotgan namuna payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunalarimi? Biz shu kunlarda dunyoparastlik har bir joyda ustunlik qilayotganini kuzatmoqdamiz. Agar din nomini tilga olsalar ham siyosatini rivojlantirish, o'z hukumatini barpo qilish yoki uni saqlash uchun tilga olishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namunalari to'g'risida Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhaning ushbu so'zlari oltin suv bilan yozishga arziydi. U zot radhiyallohu anha shunday deydilar: Kana xuluqul Qur'on, ya'ni u zot sallallohu alayhi vasallamning axloqlari Qur'oni Karim edi. U zot sallallohu alayhi vasallam siratlari va kundalik hayotlarini bilish kerak bo'lsa, uning tafsilotlari Qur'oni Karimda mavjud. Uni o'qinglar.
u zot sallallohu alayhi vasallam ushbu namunalarni o'rnatganlar, toki mo'min kishilar faqat quruq naralar tortmay, unga amal qiluvchi bo'lsinlar. Alloh taolo ham men bilan haqiqiy aloqa faqat la ilaha illalloh deyish bilan o'rnatilmaydi. Aksincha, mening sevgimni topmoqchi bo'lsangiz, mening mahbub payg'ambarimga ergashinglar, uning namunalarini o'zlashtiringlar. Shunda sizlar menga mahbub bo'lib qolasizlar. Sizlarga Alloh taolaning yaqinligi martabasi ato etiladi. Aks holda naralaringiz quruq naralardir deb marhamat qiladi. Alloh taolo shunday deydi: Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum zunubakum vallohu g'afurur rahim. Ayt, agar sizlar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh o'ta kechirguvchi va qayta-qayta rahim qilguvchidir. Nima? Alloh taolo kimni sevsa, uning ahvoli musulmonlarning hozirgi ahvolidek bo'lib qoladimi? Odamlar Alloh taoloni suyukliroq deb tushunadigan musulmon ulamolari dunyoda eng ko'p fitna fasodni paydo qilmoqdalar. Pokistonda hozir ba'zi analitiklar, gazetalarga maqola yozuvchilar va mediadagi boshqa kishilar ham musulmonlarni ayni ahvolga nomigagina ulamolar tushirgan deb ayta boshlashgan. Demak, musulmon ulamolarning umumiy ahvoli Qur'on va sunnat haqiqatini aytib berguvchi kishi bo'lishini taqozo qilmoqda. Alloh taolo esa o'z va'dasiga ko'ra uni yuborib qo'ygan. Ammo ulamolar o'zlari ham uning gapini eshitishini xohlamaydilar, ommaga ham eshitishiga yo'l qo'ymaydilar. Aksincha, Alloh taoladan kelgan zotga qarshi takfir fatvolarini bergan holda xavf xatar va fitna fasod vaziyatini yaratib qo'yganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalomga Alloh taolo saqlasin, u kishi o'z dunyoviy xohish istaklarini amalga oshirish va ulug'ligi uchun jamoat tuzganlar kabi har kuni tuhmat qilinadi. Nima bo'lgandayam biz bilamiz, u zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga haqqoniy oshiq edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shariatini takomillashtirish uchun Alloh taolo u zotni yuborgan edi. Qur'oni Karimning bilim va ma'riflari, fahm, idroki bizga u zot alayhissalom orqali hosil bo'lgan. U zot alayhissalom har bir o'rinda Qur'oni Karim ta'limoti yorug'ligi ostida bizga rahnamolik qilganlar. Chunonchi Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh degan oyatni turli o'rinlarda turli jihat va ma'nolar bilan taqdim etdilar. Ana shu gaplar insonni Alloh taolaga yaqinlashtirgan holda uning suyuklisi qilib fitna fasod vaziyatidan chiqaruvchi bo'lib qoladi. Bundan tashqari, musulmonlar uchun o'zlarini boqiy qoldirish, o'z mamlakatlarida tinchlik o'rnatish, islom shon shavkatini dunyoga oshkor etishga boshqa hech yo'l yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga chin qalbdan ergashgandagina yaxshi natijalar chiqadi. Aks holda la ilaha illalloh va Muhammadur Rasululloh degan nara quruq nara bo'ladi. Va hozir bu oyatni yoritadigan u zot alayhissalomning ba'zi iqtiboslarini keltiraman. U zot alayhissalom bir joyda shunday deydilar: musulmonlarning ichki bo'linishiga sababchi ham dunyoga bo'lgan muhabbatdir. Zero agar Alloh taolo roziligi ustunlik qilganda edi, unda ular falonchi firqaning tamoyillari yorqinroqdir deb uni qabul qilib hamjihat bo'lishlari kerak edi. Endi dunyoga bo'lgan muhabbat sababli bu buzilish ro'y bermayotgan bo'lsa, unda bunday
kishilarni qandoq musulmon deb ayta olamiz? Holbuki ularning qadamlari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qadamlari ustida emas. Alloh taolo qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh deb marhamat qilgan edi. Ya'ni ayet, agar sizlar Alloh taolani sevsangiz, menga ergashingiz. Shunda Alloh taolo sizlarni sevadi. Odamlar Alloh taolani sevish va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashish o'rniga dunyoga bo'lgan muhabbatini yuqori qo'yganlar. Nima? Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashish hisoblanadimi? Nima? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyo parast edilarmi? Nima? Alloh taolo saqlasin, u zot sallallohu alayhi vasallam sudxo'rlik qilarmadilar. Nima? U zot sallallohu alayhi vasallam farzlar va Alloh taolo ahkomlarini bajarishda loqaydlik qilarmadilar. Nima? U zot sallallohu alayhi vasallamda Alloh taolo saqlasin, munofiqlik va ikki yuzlamachilik bormadi. Nima? U zot sallallohu alayhi vasallam dunyoni dindan ustunroq tutarmadilar. Endi e'tibor beringlar, u zot sallallohu alayhi vasallam namunalariga amal qilish ergashishdir. Shunda ko'rasiz, Alloh taolo ne fazilatlarni ato etadi. Bugungi kunda musulmonlarning ahvoli hamda Alloh taolaning amaldagi guvohligi musulmonlarning yomon ahvolidan xabar bermoqda. Mamlakat bilan urushmoqda. Biz musulmon mamlakatlar boshqa musulmon mamlakatlarga qarshi urushish uchun begonalarga borib yolvoramiz. Yaqin o'tgan kunlarda Amerika prezidenti Eronga qarshi qaytadan cheklovlar qo'yishni e'lon qildi va uning ustida ishlamoqdalar. Yevropa ittifoqi va boshqa mamlakatlar ham bunga qarshidir. Shu yerda Angliyada gazetaga maqola yozuvchi ingliz bunday yozib chiqdi: Amerika prezidentining ushbu qilmishiga butun dunyo qarshi. Faqat 3 mamlakat bundan mustasno. Ular bu yaxshi ish deb aytishmoqda. Ulardan biri Amerikaning o'zi, ikkinchisi Isroil, uchinchisi esa Saudiya Arabistondir. Endi qaranglar, Saudiya Arabistoni musulmon mamlakatga qarshi jang qilish uchun g'ayri musulmon mamlakatga ruxsat bermoqda, balki unga yordam bermoqda. Demak, musulmonlarning ahvoli ana shunday. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham sizlar o'zaro bo'linib ketgansizlar, Alloh taolaning fazl marhamatlarini qandoq hosil qila olasizlar deb ahvollarini chizib berganlar. Inson haqiqiy ezgu amalni qanday qila oladi? Alloh taolaning roziligini inson qanday hosil qiladi? Alloh taolo mukofotlaridan inson qandoq bahramand bo'la oladi? Hazrat Masih Maud alayhissalom bu mukofotlarga qanday erishganlar? Bu haqda u zot alayhissalom shunday deydilar: u zot alayhissalomga qarshi Alloh taolo saqlasin, u zot sallallohu alayhi vasallamning ta'limidan voz kechganlar, islom ta'limotiga amal qilmaydi degan fatvolar chiqariladi. Men o'z tajribam asosida rostini aytaman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam itoatlarida fano bo'lmaguncha biror kishi haqiqiy ezgulik qiluvchi va Alloh taolaning roziligiga erishguvchi bo'la olmaydi. Hamda eng yuqori darajadagi nafsni poklash tufayli muyassar bo'ladigan mukofotlar, barakotlar, ma'riflar, haqiqatlar va kashflarni topa olmaydi. Yuqori darajadagi nafsni poklash bilan bir maqomga yetish mumkin. Shundagina Alloh taolo tomonidan mukofot va barakalar, kashflar va Alloh taolo bilan hamkalomlik sharafi ato etiladi. Bu narsa Alloh taolaning "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni
yuhibbukumullah degani kabi Qur'oni Karimdan isbotlanadi. Alloh taolo bu iddaosining amaliy va barhayot dalili menman. Bu davrda Alloh taolo men bilan gaplashadi. Sababi men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zotiga fano bo'ldim. U zotga ergashdim. Natijada Alloh taolo men bilan muhabbat muomalasini qildi. Demak, u zot alayhissalomga Alloh taolo saqlasin. U kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maqom martabasini tushirgan deb tuhmat qiladigan kishilarga shunday deydilar: menga nasib etilgan maqom martaba payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ishq va muhabbatim hamda u zot sallallohu alayhi vasallamga mukammal ergashish sababli nasib bo'lgan. Odamlar u kishini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqom martabasini tushirguvchi deb o'ylaydi. Ammo u kishi u zot sallallohu alayhi vasallamga haqqoniy oshiq hamda haqiqiy erishguvchi edilar. So'ngra Alloh taolo ham o'z mahbubini sevgani uchun uni ham o'ziga mahbub qilib oldi. Ushbu mukammal ergashish natijasida Alloh taolo u zot alayhissalomga qanday mas'uliyat yuklagani to'g'risida u zot alayhissalom shunday deydilar: men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yo'qolib ketgan buyukligini qaytadan o'rnatish va Qur'oni Karim haqiqatlarini dunyoga ko'rsatish uchun yuborilganman. Bu barcha ishlar ro'y bermoqda, biroq ko'zlari bog'langan kishilar buni ko'ra olmaydilar. Yana bir joyda u zot alayhissalom bu oyatni izohlab shunday deydilar: ay payg'ambar, odamlarga aytib qo'y, agar sizlar Alloh taolaga mahbub bo'lishi va gunohlar kechirilishini istasangiz, unda faqat bitta yo'l shuki, menga itoat etinglar. Ya'ni menga ergashish shunday narsaki, u ilohiy marhamatdan umidsiz bo'lishiga yo'l qo'ymay, gunohlarni mag'firat qilishga sababchi bo'ladi hamda insonni Alloh taolaga mahbub qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashish natijasida faqat gunohlar kechirilmay, balki Alloh taolaga mahbub ham qilib qo'yadi. Sizlarning biz Alloh taolani sevamiz degan iddaongiz u zotga, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashganlaringizdagina rost va to'g'ri hisoblanadi. Bu oyatdan aniq ravshan ma'lum bo'ladiki, inson o'zi to'qib chiqargan riyozat va mashaqqatdan Alloh taolaning sevgisi va yaqinligiga muyassar bo'la olmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning itoatida fano bo'lmagunga qadar hech kimga Alloh taolaning nurlari va barokatlari nozil bo'la olmaydi. Kimda kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muhabbatida fano bo'lsa, u sallallohu alayhi vasallamga itoat va ergashishda har qanday o'limni o'ziga qabul qilib olsa, unga Alloh taoladan o'zgasidan qutqaradigan va gunohlardan saqlaydigan hamda najot berguvchi ishq, muhabbat va iymon nuri ato etiladi. Shunday kishi bu dunyoning o'zida pokiza hayot topadi. Nafsoniy hissiyotlar va jo'shqinliklarning tor va qorong'u qabrlaridan chiqarib tashlanadi. Bunga quyidagi hadis ishora qilmoqda. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: men hoshirman, to'plovchiman. Alloh mening oyoqlarim oldiga o'liqlarni hashr etadi deb marhamat qildilar. U zot sallallohu alayhi vasallam ruhoniy o'liqlarni tiriltirguvchidirlar. U zot sallallohu alayhi vasallamga ergashuvchilar Alloh taolaga mahbub bo'ladilar. U zot alayhissalom yana bu narsani izohlab shunday deydilar: buyuk saodatlarga erishish uchun Alloh taolo bittagina yo'l qo'ygan. U ham bo'lsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashishdir. Alloh taolo buni "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh" degan oyatda ochiq-oydin aytib bergan. Ya'ni kelinglar, menga ergashinglar, toki Alloh taolo ham sizlarni do'st tutsin. Buning ma'nosi faqat an'anaviy shaklda ibodat qilish emas. Agar din haqiqati shugina bo'lsa, unda namoz va ro'za nimadir?
o'z-o'zi bir narsadan to'xtab, bir narsa qilib olsin. An'anaviy namozlar bo'lmaydi. Namozlarni ularning haqqi bo'lgandek ado etinglar va vaqtlariga ham rioya qilish shart. Alloh taolaga uning oldida turganday ibodat qilinglar. Aks holda bularning barchasi an'anaviy ibodatlardir. Faqat buning nomi islom emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening o'limim, mening hayotim, mening namozlarim, mening qurbonliklarim barchasi Alloh taolo uchundir va eng birinchi men o'z bo'ynimni egaman deb marhamat qilganlaridek echki kabi bosh qo'yish islomdir. Demak, chin qalbdan ergashuvchilar o'z ibodat me'yorlarini ham yuksaltirishadi. Qisqasi, bizdan har birimiz shu jihatdan ham o'zini tekshirib chiqmog'i lozim. Aks holda bizning ergashish iddaomiz quruq iddao bo'ladi. Alloh taolo, ey Alloh taolaning payg'ambari, odamlarga aytib qo'y, agar sizlar Alloh taolani sevsangiz, menga ergashinglar. Alloh taolo sizlarni o'ziga mahbub qilib oladi deb marhamat qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga komil itoat qilish Alloh taolo mahbuba darajasiga yetkazib qo'yadi. Shundan ma'lum bo'ladiki, u zot sallallohu alayhi vasallam komil muvahhid namunasi edilar. Ya'ni u zot sallallohu alayhi vasallam komil muvahhid bo'lib, boshqa hech kim yeta olmaydigan maqomga yetgan edilar. Shuning uchun Alloh taolo u zot sallallohu alayhi vasallamni fazilatli axloqlarda o'rnak qilganidek, ibodat jihatidan ham u zot sallallohu alayhi vasallamnigina namuna qilgan. U zot alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: inson payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning axloq va sunnatlarini o'ziga rahbar va hidoyat berguvchi qilib olmagunga qadar Alloh taolaning komil muhabbatini o'zida paydo qila olmaydi. Chunonchi Alloh taolaning o'zi bu haqda shunday deydi: Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh. Ya'ni Alloh taolaga mahbub bo'lish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga itoat etish shart. Haqiqiy itoat u zot sallallohu alayhi vasallamning fazilatli axloqlarini o'zida paydo qilishdan bo'ladi. Demak, haqiqiy itoat ibodat shaklida hamda Qur'oni Karimda zikr etilgan fazilatli axloqlarni paydo qilishdan bo'ladi. Oldin zikr qilinganidek, Hazrat Oysha radhiyallohu anhadan qana xuluquhul Qur'on deb rivoyat qilinadi. Ya'ni agar biror kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning fazilatli axloqlarini ko'rmoqchi bo'lsa, u Qur'oni Karimni o'qisin. U zotning tafsiridir. Demak, shu jihatdan ham biz Qur'oni Karimni o'qishimiz lozim. Boshqalarga aytishdan oldin biz o'zimizni tekshirib chiqishimiz kerakki, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olib, Qur'oni Karimni qanchalik o'zimizga dasturul amal qilib oldik. Bu bayt shartlardan biridir. Biz rostgo'ylikni qay darajada qoyim qilguvchimiz, biz odamlarning haq-huquqlarini ado etishga qanchalik harakat qilmoqdamiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: har bir kishida alohida Alloh taolo bilan muloqot qilishga kuchi yo'q. Buning uchun vosita kerak. U vosita esa Qur'oni Karim va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdirlar. Shuning uchun kimda kim u zot sallallohu alayhi vasallamdan voz kechsa, u hech qachon muvaffaqiyatga erishmaydi. Inson dar haqiqat banda, ya'ni quldir. Qulning ishi shuki, egasi nimani buyursa, uni bajarsin. Shuningdek, agar sizlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning fayz barakasidan bahramand bo'lmoqchi bo'lsangiz, unga qul bo'linglar. Qur'oni Karimda Alloh taolo "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim" deb marhamat qiladi. Ya'ni ayt: ey o'z jonlariga zulm qilgan bandalarim. Bu yerda bandalarning ma'nosi qul bo'lib, xilqat emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qul bo'lish uchun
şart şu ki u zat sallallahu aleyhi ve sellem ga salavat o'qinglar. U zat sallallahu aleyhi ve sellemning hech bir buyrug'iga itoatsizlik qilmanglar. Buyurilganday barcha ahkomlarga amal qilinglar. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh. Ya'ni agar sizlar Alloh taoloni sevmoqchi bo'lsangiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga to'liq itoat etinglar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yo'lida fano bo'linglar. Shunda Alloh taolo sizlarni sevadi. Demak, nihoyatda gunohga botgan kishi istig'for qilguvchi bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashguvchi kishi haqiqatan o'zida o'zgarishni paydo qilmoqchi bo'lsa, u Alloh taolaga sevimli bo'la oladi. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: Alloh taolaning roziligiga erishish uchun yagona yo'l shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga chin qalbdan itoat qilinsin. Odamlarning turli rasm rusumlarga mubtalo bo'lgani kuzatiladi. Birov vafot etsa, turli xil bidat va rasm rusumlar qilinadi. Vaholanki o'lgan kishi haqqiga duo qilish kerak. Rasm rusumlarni ado etishda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga faqat qarshilik bo'lmay, balki u zot sallallohu alayhi vasallamga nisbatan hurmatsizlik ham bor. Yangidan yangi rasm rusumlarni chiqarib olish u zot sallallohu alayhi vasallamning buyrug'iga faqat qarshilik bo'lmay, har tomondan u zot sallallohu alayhi vasallamga nisbatan hurmatsizlik ham hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan haqorat to'g'risida qonun qabul qilganlar eng ko'p bu bidatlarga mubtalodirlar. Go'yo ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yetarli deb o'ylamaydilar. Agar ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yetarli deb o'ylaganlarida, unda yangi rasm rusumlarni to'qib olishga ne hojat bor edi? Demak, bizga qarshi takfir fatvolarini beradigan kishilar o'zlariga ham bir boqib ko'rishlari lozim. U zot alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: Alloh taolo Qur'oni Karimda agar sizlar Alloh taolani sevsangiz, menga ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashinglar. Natijada Alloh taolo sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi, deb marhamat qiladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: Bu oyatdan shu narsa isbotlanadiki, inson payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga komil itoat qilmaguncha Alloh taoladan fayz baraka topa olmaydi va gunohga botib ketgan hayot hamda nafsoniy hissiyot olovini sovutadigan ma'rifat va basirat ato etilmaydi. Shunday kishilar borki, ularga ulamo ummati degan hadis to'g'ri keladi. Nafsoniy his tuyg'ularni sovutish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga mukammal itoat qilish kerak. U zot sallallohu alayhi vasallam namunalarini o'zlashtirish kerak. Alloh taolo tomonidan haqiqiy ma'rifat va basiratga ega bo'lish va uning mahbubi bo'lish uchun u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashish lozim. Gunohga botgan hayotdan qutulish uchun u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashish kerak. Shunday qiladigan kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening ummatim ulamolari Bani Isroil payg'ambarlaridekdir deb marhamat qilgan kishilar darajasiga yetishadi. Ammo bugungi ulamolar bunga kirmaydilar. Ular bu maqomga erishmaydilar. Zero ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam fayz barakalarining davom etishini tan olmaydilar. Ular bundan fayz baraka topila oladi deb tushunmaydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maqom martabalari to'g'risida u zot alayhissalom shunday deydilar: U zot sallallohu alayhi vasallamning eng yuksak maqomlari shu ediki, u zot sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaga mahbub edilar. Ammo Alloh taolo boshqa kishilarga ham bu maqom martabani Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh deb aytib yo'l ko'rsatgan. Ya'ni ey payg'ambar, ularga aytib qo'y, Alloh taolaga mahbub bo'lishni xohlasangiz, menga ergashinglar. Alloh taolo sizlarni o'ziga mahbub qilib oladi. Alloh taolo bu e'lonni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali bildirgan. Endi diqqat qilsangiz, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga komil itoat etish
inson ne Alloh taolaga mahbub qilib qo'yadi. U holda unga boshqaning nima keragi bor? U zot alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: kimda kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashmay najot topishi mumkin desa, u yolg'onchidir. Alloh taolo bizga tushuntirgan narsa bu umuman uning aksidir. Alloh taolo shunday marhamat qiladi: in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh. Ay Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bu odamlarga aytib qo'y, agar sizlar Alloh taolani sevsangiz, unda kelinglar, menga ergashinglar, sizlar Alloh taolaga mahbub bo'lib qolasizlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashmay hech kim najot topa olmaydi. Kimlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan gina qudrat saqlasa, ular hech qachon yaxshilikka ega bo'la olmaydilar. Bu narsa bizning iymonimizdandir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maqom martabalari to'g'risida u zot alayhissalom bir nasroniy bilan bahs qilayotgan edilar. Ya'ni savol javoblar bo'layotgan edi. Nasroniy kishi Hazrat Isa alayhissalomning maqomi to'g'risida shunday dedi: Hazrat Isa alayhissalomning o'zi, sizlar horib charchagansizlar, mening oldimga kelinglar, men sizlarga taskin beraman dedilar. Hazrat Isa alayhissalom yana shunday dedilar: men yorug'likman, men yo'lman, men hayotman va men haqman. Nasroniy yana shunday savol berdi: islom asoschisi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday so'zlarni o'zlariga mansub qilganlarmi? Hazrat Masih Maud alayhissalom unga javoban dedilar: Qur'oni Karimda ochiq oydin in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh deb marhamat qilingan. Ya'ni ey payg'ambar, ularga aytib qo'y, agar sizlar Alloh taolani sevsangiz, menga ergashinglar, shunda Alloh taolo ham sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Menga ergashish natijasida inson Alloh taolaning mahbubi bo'lib qoladi degan va'da Isa alayhissalom aytgan barcha so'zlaridan yuqoriroqdir. Zero insonning Alloh taolaga mahbub bo'lishidan yuqoriroq martaba yo'q. Isa alayhissalom yorug'lik topinglar deb aytgan edilar. Alloh taolo esa shu yerda bunday deydi: ey payg'ambar, sen e'lon bildir, kimda kim menga ergashsa, u Alloh taolaning mahbubi bo'lib qoladi va uning gunohlari mag'firat qilinadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: yo'lidan ergashish insonni Alloh taolaga mahbub qilib qo'yadigan zotdan bo'lak kim ham o'zini yorug'lik deb aytishga haqliroq. U davrda nasroniy ruhoniylar har bir joyda nasroniylikni targ'ib qilishayotgandi. Hindistonda 100 minglab musulmonlar nasroniylikka o'tishgan. Musulmon ulamolar va boshqa rahbarlarda islomni himoya qilish va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqom martabalarini g'ayri musulmonlarning og'zini yopadigan uslubda bayon etishga kuch-quvvat yo'q edi. Shunday vaqtda Hazrat Masih Maud alayhissalom ular bilan bellashdilar. Alloh taolo u zot alayhissalomnigina islom va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shon shavkatini dunyo oldiga taqdim etish uchun yuborgan edi. Hindiston tarixi bunga guvohlik beradiki, nasroniy ruhoniylarning islomga qilgan hujumlarini Alloh taolaning bu pahlavoni dalil va hujjatlar bilan daf etdi. Nafaqat daf etdi, balki ularni yengilishga majbur qildi ham. Bu narsani u davrdagi musulmonlar e'tirof ham etdilar. Bu haqda tarixdan bizga ma'lum. Hattoki bu davrdagi bizga muxolif ulamolar ham uni tan olganlar. Bir necha yil muqaddam marhum professor doktor Asrarul Haq bu davrda haqiqatan islomni faqat Hazrat Mirza G'ulom Ahmad Qodiyani alayhissalom mudofaa qilgan edilar deb tan oldi. Qisqasi, bu haqiqatdir. U zot alayhissalom islom va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning
shon shavqatini qanday yuksaltirgan bo'lsalar, hech bir olimga shunday kuch-quvvat topilgan emas. U zot alayhissalom yana in kuntum degan so'zlardan Hazrat Isa alayhissalomning vafotini ham go'zal uslubda isbotladilar. Arablar hozir ham Isa alayhissalomni osmonda barhayot deb tushunishadi. U zot alayhissalom bu dalil orqali uni rad etib shunday deydilar: mening nazdimda u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashgan kishigina mo'min bo'ladi va u biron bir maqomga yetadi. Alloh taolo o'zi in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh marhamat qilganidek, ya'ni aytib qo'y, agar sizlar Alloh taolani sevsangiz menga ergashinglar, Alloh taolo sizlarni o'ziga mahbub qilib oladi. Muhabbat taqozosi shuki, mahbubning amali bilan bir o'zgacha aloqasi va muhabbati bo'lsin. Vafot etish payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlaridir. U zot sallallohu alayhi vasallam vafot etgandan keyin kim barhayot qolishga havas qila oladi yoki biror boshqasiga barhayot qolishni tavsiya etadi? Ya'ni u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashgan kishi doimiy barhayot qolishni xohlamay, biror boshqaning barhayot qolish mafkurasini tan olmaydi. Muhabbat taqozosi shuki, u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashgan holda shunday fano bo'lsinki, o'z nafs hissiyotlarini jilovlab qo'ysin va men kimning ummatiman deb o'ylab ko'rsin. Shunday vaziyatda kimda kim Hazrat Isa alayhissalomga nisbatan u hozirgacha barhayotdir degan aqidada bo'lsa, u qanday qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan muhabbat va u zotga ergashishga da'vo qiladi? Zero u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan Hazrat Isa alayhissalomni afzalroq deb biladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etganlari va u zot alayhissalomning esa barhayot ekanlarini tan oladi. Bir tomondan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sevamiz degan da'vo bor. Ikkinchi tomondan esa Isa alayhissalomni barhayot deb aytib afzalroq tushuniladi. Demak, bugun faqat Hazrat Masih Maud alayhissalom har tomonlama islom va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni himoya qilganlar va u zot sallallohu alayhi vasallamning shon shavqatlarini yuksaltirganlar. U zot alayhissalomning yuborilish maqsadi ham ana shu edi. Ulamolar doimo bunga e'tiroz bildirishadi. U zot alayhissalom barhayot payg'ambar faqat Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ekanlarini bayon etib shunday deydilar: o'ylanib ko'rsangiz, bu kishilar Qur'on va sunnatga qarshi Hazrat Isa alayhissalom osmonda tirik o'tiribdilar deb aytganlarida nasroniy ruhoniylarga e'tiroz bildirish fursatini berishadi. Ular darhol sizlarning payg'ambaringiz vafot etdi, Alloh taolo saqlasin u zaminiy edi deb aytishadi. TV kanallarida xuddi shu narsalar yuz bermoqda. Undan arablar juda xavotirlanishadi. Nihoyat MTA Arabdagi bizning dasturlarimizni eshitib ko'p kishilar yoqtirdilar va bu isbotlarni tan oldilar. Ammo ulamolar hozir ham tan olmaydilar. Ular Hazrat Isa alayhissalom barhayot bo'lib, u osmoniy payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan hurmatsizlik qilib, u o'likdir deb aytishadi. Nasroniy ruhoniylar Hazrat Isa alayhissalom barhayot bo'lib osmonda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa o'likdir deya ayta turib tashviqot yurgizishadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: endi o'ylanib ko'ringlarchi, Xatamul Anbiya va barcha payg'ambarlardan afzal bo'lgan payg'ambarga nisbatan shunday e'tiqodda bo'lish bilan u zotning afzalligi va xotimligiga bu kishilar dog' tushirmaydilarmi? Ha, albatta dog' tushirishadi hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan hurmatsizlik qilishadi. Men ishonamanki, nasroniy ruhoniylardan bu kishilar, ya'ni musulmonlardan Hazrat Isa alayhissalom barhayot va Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlar deganlar islomga nisbatan ko'proq hurmatsizlik qilganlar. Uning jazosi sifatida ular omadsizlik va baxtsizlikka duch kelmoqdalar. Ular bir tomondan og'izdan
payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha payg'ambarlardan afzaldirlar deb aytishadi. Ikkinchi tomondan esa u zotning 63 yoshda vafot etganlari va Masih alayhissalomning hozirgacha barhayot ekani va o'lmaganiga ishonishadi. Holbuki Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga va kana fazlullohi alayka azima deb marhamat qiladi. Ya'ni Alloh taolaning senga juda ulkan fazl marhamati bor. Nima bu Alloh taolaning farmoni noto'g'rimi? Aslo hech ham. Bu farmon to'g'ridir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'likdir deb aytadigan kishilar yolg'onchidir. Bundan qattiqroq behurmat so'zlar bo'lmaydi. Haqiqat shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda mavjud fazilatlar hech bir payg'ambarda yo'q. Men shuni ma'qul ko'ramanki, kimda kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning barhayotligini bayon etmasa, mening nazdimda u kofirdir. Ming afsuski, o'zlarini ummatimiz deb ataydiganlar o'z payg'ambarini Alloh taolo saqlasin o'lik deyishadi. Yakunlanishi zo'rabat alayhimuz zillatu val maskanatu, ya'ni ularga xorzorlik bitildi deb aytilgan ummat payg'ambarini barhayot deb aytishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan oldin kelgan payg'ambarlardan hech biri kela olmaydi. Isa alayhissalom ham kela olmaydilar. U zot Hazrat Musa alayhissalom qavmining payg'ambari edilar. U zot vafot etganlar. Hozir Musa alayhissalom ummatidan hech bir payg'ambar kela olmaydi. U zot alayhissalom bu narsani bayon etgandan so'ng shunday deydilar: bu fayz baraka endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali va u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashgandagina davom eta oladi va davom etdi. Zira u zot sallallohu alayhi vasallamgina barhayot payg'ambardirlar. Chunonchi u davrda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashish tufayli Alloh taolo u zot alayhissalomni Masihi Maud va Mahdi qilib yuborgan. Uning darajasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga tobe va g'ayri shariy nabidir. Chunonchi u zot alayhissalom shunda deydilar: men faqat Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'zimning hech bir hunarimsiz o'zimdan oldingi nabiy va rasullar hamda Alloh taolo tanlagan bandalarga ato etilgan ne'matdan to'liq ulush oldim. Agar men o'z hojamiz va sardorimiz payg'ambarlarning faxri, xilqatning eng yaxshisi Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashmaganimda edi, men uchun bu ne'matdan ulush olishim mumkin emas edi. Demak, men nimani topgan bo'lsam, ushbu ergashish natijasida topdim. Men o'zimning haqqoniy va komil bilmimdan bilamanki, hech kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashmay Alloh taolaga yeta olmaydi va mukammal ma'rifatdan ham ulush ola olmaydi. Men shu yerda buni ham xabar qilamanki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga haqqoniy va mukammal ergashishdan keyin barcha narsalardan oldin qalbda paydo bo'ladigan narsa o'zi nima? Esda tutinglar, u qalbi salimdir. Ya'ni qalbdan dunyo muhabbati chiqib, u abadiy va doimiy lazzatni talab qiladi. So'ngra bu qalbi salim tufayli musaffo va komil ilohiy muhabbat hosil bo'ladi. Dunyo muhabbati o'chgandan keyin ilohiy muhabbat hosil bo'ladi. Bu barcha ne'matlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ergashish natijasida meros sifatida topiladi. Alloh taolo o'zi in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh deb marhamat qilganidek, ya'ni sen ularga aytib qo'y, agar sizlar Alloh taolani sevsangiz menga ergashinglar, Alloh taolo ham sizlarni sevadi. Faqat bir tomonlama muhabbat iddaosi quruq yolg'ondir. Inson chin qalbdan Alloh taolani sevganda Alloh taolo ham uni sevadi. Shunda zaminda u kishining qabuliyati yoyiladi va minglab kishilar qalblarida u kishiga nisbatan haqqoniy muhabbat solinadi. Unga bir tortish kuchi ato etiladi. Doimo u bilan birga bo'ladigan bir nur unga ato etiladi. Chunonchi ana shu narsani ko'rib, Afrikadagi uzoq mamlakatlarda o'tirgan kishilarning qalbida ham
Allah Ta'ala bu muhabbatni solib qo'yadi. U yerda 100 minglab kishilar Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olib Ahmadiya jamoatiga qo'shilmoqdalar. Inson chin yurakdan Allah Ta'olani sevganda va uni barcha dunyodan ustun qo'yganida Allah Ta'oladan o'zgasining buyukligi va dabdabasi uning qalbida qolmaydi. Aksincha, u ularning barchasini bir o'liq qurtdan ham yomonroq deb tushunadi. Shunda uning qalbiga qaraydigan Allah Taala bir buyuk tajallisi bilan unga nozil bo'ladi. Quyosh ro'parasida qo'yilgan shaffof ko'zguda uning aksi shunday tushadiki, biz istiyoraviy osmondagi quyoshni ko'zguda ham bor deb ayta olamiz. Xuddi shu kabi Allah Taala bunday qalbga nozil bo'lgan holda uni o'ziga arsh qilib oladi. Inson ana shu ish uchun yaratilgan. Demak, u zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga haqqoniy oshiq va u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashuvchi edilar. Shu sababdan Allah Taolani sevib, Masih Maud va Mahdi Maud hamda tobe nabiy bo'lish sharafiga ega bo'ldilar. Allah Taala bizga u zot alayhissalomni tan olgandan so'ng uni e'zozlashga ham kuch-quvvat ato etsin. Bizni ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga komil itoat etuvchi qilsin. Bizdan har birimizga o'z kuch-quvvatlari va salohiyatiga yarasha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namunalariga amal qilish va u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashish uchun kuch-quvvat ato etsin. Boshqa musulmonlarga ham ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy oshig'ini tan olish va unga iymon keltirishlari uchun kuch-quvvat bersin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.